15 kvadratlik yo'limiz o'z ichiga 40 kilo 45 kilo atrofida ko'mir sig'imi bor. Bu ko'mir sig'imi xonadonni tepla izolyatsiyasiga qarab 1 sutkagacha yonib beradi. Hozir yo'lni yoqib sinash uchun 45 gradusga olib chiqib qo'ydik. Vzirniy klapim bor, suv aylanyapmi yo'qmi deb faqat sinash maqsadida olib chiqdik. Bu yo'l tozalash uchun 2 metrli teplamenligi bor. Teplamenlikni ochib mana shu tozalash uchun qulay holatda. Bu yerdan kullarini olib tashlaysizlar. Ochib, kulini olib, ponni tozalab, shlak-pilaklarni tozalanaveradi. Bu pastdagi eshigiga kalasini chiqadi, kalasini olib ponni kul, shlak-pilak tozalab, yana kalasini zapravka qilinaveradi. Yo'limizni sinab berdik, hamma radiatorlarda suv ishlayapti, borib kelyapti, podacha obratkalarda tekshirib berdik. Bu xonadonga ketgan polniy sarf xarajatlarni hozir hisoblab nima qilamiz. Qanaqa savollar bo'lsa kommentariyada yozaverasizlar va ko'mirli yo'l oqtarib yurgan tanishlarga yuborib berib, bitta like bosib qo'yamiz va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yamiz kanalda mehmonlar. Bu xonadonda radiatorlarni polni sinab berdik, hamma sistemada suv aylanyapti, borib kelishlarini tekshirib, issiq suv aylanib hammasini tekshirib berdik. Suv oqqan, netgan joyi yo'q. Har bitta radiatorda tekshirib, issish sistemalarini hammasini ko'rib chiqdik. Bu xonadonga ketgan sarf xarajatlar santexnik ustakamizdan bilib olamiz. Ustaga qancha sarf xarajat bo'pti? Bitta hisoblab bering endi. Mana. Hop, pasta. Bu o'sha olingan narsa 640 milliy narsa ortib qolibdi. Ortib qolibdi. Qaytadi. 9 million 360 ming so'mlik material ketibdi uyga. 8 million 300 ming yo'limiz, 15 tali nijniy. Xizmat 450 dan 2 million 700 ming bo'ldi. 5 ta radiator yo'l bilan 6 ta. Dima xotimiz 1 million 640 ming bo'ldi. Bir donasi 410 ming so'mdan, ha? 4 ta ketdi. 4 ta. Vashtiniy bachok qalinroqdan bo'lib qoldi, 280 minglik bo'lib qoldi. 22 million 280 mingga tushdi shu xonadon. 22 million 280 mingga 80 kvadratli xonadonimiz isitish uchun shuncha sarf xarajat ketdi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastki raqamlarga aloqa qilasiz va kanalda mehmonlar podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yamiz va ko'mirli yo'l oqtarib yurgan tanishlarimizni yuborib qo'yamiz. Shunaqa xizmatlar zarur bo'lsa, santexnik brigadamiz vodiy bo'ylab xizmat ko'rsatadi. Qanaqa savollar bo'lsa, kommentariyada yozaverasizlar. Mana ortgan turba hamma yo'qni o'zimiz qaytarib olib ketilyapti, hisob-kitob qilib. Akalar like bosganlarga menga ham pul bermaydi, sizlarga ham pul bermaydi. Prosta bu videomiz keng tarqalishi uchun foydasi bor. O'shaning uchun like ayamasdan gumillatib bosaveramiz.